Shunday почка bilan приступ berib, почка uruvi bilan keldim. Og'ir ahvolda kelganman. Xudoga shukur, mana 5 kun bo'ldi kelganimga. Xudoga shukur dedim, yaxshi. Bir ro'za ayyomlarida Alloh taolodan shunday shifo tiladim. Xudoyimga ming qatina shukur, Xudo dim yaxshiman mana 5 kunda. Rahmat doktorlarga, rahmat, sog' bo'lg'ay. Parapen bor, to'qlari bor, oyoqqa bankalari bor, oyog'im ham og'riydigan edi. O'qillar urdi shunchalik 5 kundan beri. Oyoqlarim shunday og'riydigan edi, shishlari qaytdi oyoqlarda. Shunda foydasi tegdi dedim, yaxshi. Shodibek klinikasiga rahmat. Shu O'ktam o'g'lima rahmat. Shuncha yaxshi qarab turibdi, mana Xudoga shukur. Boshqa do'stlarimga, qadrdon shu qarilarga shularga tavsiya qilaman hammasini. Shifo bo'lg'ay, Xudoyim hammaga shifosi degan yaxshi yerlar ekan.